Assalomu alaykum futbol ishqibozlari. Biz sizlarni futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishtirib o'tamiz. Bizni kuzatib boring va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Mehnatimizni qadrlab, videomizga like bosib, o'zlarining yaxshi fikrlarini bildirayotgan muxlislarimizga katta rahmat. Qanunda boshladik. O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionatiga taraddudni qizg'in ravishda olib bormoqda. Okean ortidagi ilk Kanadaga qarshi uchrashuvidan so'ng, bo'lajak jahon chempionati uchun 26 nafar futbolchidan iborat yakuniy tarkib ma'lum bo'ldi. Dastlabki 30 talik ro'yxatga kiritilgan Ruslan Jiyanov, Jasur Jaloliddinov, Umarali Rahmonaliyev hamda Sherzod Temirov yakuniy qaydnomadan tashqarida qolishdi. Bosh murabbiy Fabio Cannavaro ushbu futbolchilarni musobaqaga olib ketmaslikni lozim topdi. Quyida murabbiyning mazkur qarori va tarkib tanlovi xususida fikr yuritamiz. Undan avval dastlabki nazorat bahsi haqida to'xtalib o'tamiz. Kanada bilan o'yin haqida. Futbol boks emaski, unda birgina sportchining ringdagi xatosi yoki notinch harakati tufayli mag'lubiyatni tan olsak. Bu jamoaviy o'yin. Demak, mag'lubiyatning ildizini ham yaxlit tizimdan izlash kerak. Kanadaga qarshi bahsdan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda butun boshli mag'lubiyat yukini Farruh Sayfiyevning gardaniga ilish tendensiyasi kuzatildi. Vaholanki, biz ikkinchi bo'limda birgina futbolchini emas, balki butun boshli milliy terma jamoamizni taniy olmay qoldik. Shunday ekan, diqqat e'tiborni shaxslarga emas, balki jamoaviy o'yinimizga qaratish maqsadga muvofiqdir. Fabio Cannavaro maydonga tashlagan tarkibning deyarli 70% asosiy o'zak tarkib deb atash mumkin. Italiyalik mutaxassis darvoza chizig'ini O'tkir Yusupovga emas, Abduvohid Ne'matovga topshirdi. Mudofaa markazidagi bo'shliqni esa Abdullo Abdulloyev bilan to'ldirdi. Eng ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan qaror Farruh Sayfiyevning o'ng qanot himoyasiga joylashtirilishi bo'ldi. To'g'ri, bu pozitsiya Farruh uchun mutlaqo begona emas. Srechko Katanets ham o'z vaqtida uni ushbu rolda bir necha bor sinab ko'rgan edi. Biroq Sayfiyevning maksimal foydali ish koeffitsiyenti baribir chap qanotda namoyon bo'lishi sir emas. Bu eksperiment terma jamoamizning o'ng qanot himoyasida jiddiy xavotirlar borligini yana bir bor ko'rsatdi. Hoji Akbar Alijonovning salohiyatini yaxshi bilamiz. U hujumlarga qo'shilishda, qanotdan vertikal uzatmalar, krosslar amalga oshirishda juda faol, ammo pozitsion himoyalanishda unda muayyan kamchiliklar ko'zga tashlanadi. Cannavaro aynan mana shu zaif nuqtani yopish va mudofaaviy balansni ushlash uchun ham Sayfiyevning ham oldinga, ham orqaga o'z vaqtida qaytish boy tajribasidan foydalanib ko'rdi. Alijonovdagi jarohat ham bu borada eksperiment qilib olish imkonini berdi. Yarim himoya markazida Otabek Shukurov va Odil Hamrobekov tandemi saqlab qolindi. Ulardan oldinroqda Aziz G'aniyev va Oston Urunov joylashgan bo'lsa, hujum chizig'i Eldor Shomurodovga ishonib topshirildi. Ushbu taktik sxemadan ko'rinib turibdiki, Cannavaro o'yin boshidanoq sof hujumkor va tavakkalchi futbolni tanlamadi. U qattiq intizom, himoya va orqa chiziq xavfsizligini birinchi planga olib chiqdi. Bu esa klassik italyancha pragmatizmning yaqqol namunasidir. Bu o'yin bizga terma jamoaning bo'lajak rasmiy uchrashuvlarda qanday falsafa ostida harakat qilishini va asosiy skelet qanday ko'rinish olishini anglab olish uchun yaxshigina material berdi. Uchrashuvning dastlabki 45 daqiqaligi vakillarimiz uchun ancha umidli bo'ldi. Eng muhimi, biz vaziyat yarata oldik. Ko'pchilik to'p nazorati mezbonlarda bo'lganini 52% ga 48% ustunlik sifatida baholashi mumkin, ammo raqamlar boshqa haqiqatni so'zlaydi. Kanada raqib hududida ko'proq pas bergan, 49 ta pas, 67% aniqlik bo'lsa-da, O'zbekiston hujumkor 3-zonada 24 ta aniq pas, 56% bilan cheklandi. Biz kutilayotgan gollar koeffitsiyenti bo'yicha raqibni mutlaqo zararsizlantirdik. 0.81 ga qarshi 0.13. Shomurodovda 2 ta juda qulay imkoniyat bo'ldi. Kanadada esa birinchi bo'limda birorta ham yaqqol golli vaziyat yuzaga kelmadi. Cannavaroning himoyada kamroq xato qilib, oldinda Shomurodov, Urunov va Fayzullayevning individual mahorati evaziga keskinlik yaratish rejasi birinchi bo'limda ideal darajada ishladi. Faqatgina yakuniy zarbadagi sovuqqonlik yetishmadi.
Boz ustiga yog'ir va maydon sirpanchiqligi ham biroz ta'sirini o'tkazdi. Biroq ikkinchi bo'limda o'yin ssenariysi 180 darajaga o'zgarib ketdi. Jamoamiz to'p nazoratini deyarli tenglashtirgan 49% bo'lsa-da, bu nazorat nimadir bermadi. Hujumdagi keskinlik va ijodkorlik 0 darajasiga tushdi. Atigi 0.18 va bo'lim davomida birorta ham yirik imkoniyat yarata olmadik. Raqib esa aksincha o'yin tempini oshirib, bizni o'z jarima maydonimizga qamab qo'ydi va ikkinchi bo'limda 0.70 hamda ikkita yirik golli vaziyat yuzaga keltirdi. Zamonaviy futbolda vaziyatlardan foydalanish eng muhim omil. Birinchi bo'limda yaratilgan yuqori sifatli imkoniyatlarni ko'kka sovurganimiz uchun ikkinchi bo'limda Kanada bizni jazoladi. Ular o'yin davomidagi vaziyatlarni golga aylantira olishdi va yakunda 2-0 hisobidagi g'alabani rasmiylashtirishdi. O'yindagi eng xavotirli jihat jismoniy va taktik jihatdan ikkinchi bo'limda o'yindan uzilib qolganimiz bo'ldi. Birinchi bo'limda O'zbekiston juda agressiv, pressingda faol va zich himoyalandi. 11 marta foul ishlatildi, 2 ta sariq kartochka olindi va patkatlarning 67% muvaffaqiyatli chiqdi. Ammo ikkinchi bo'limga kelib, jamoaning funksional holati va konsentratsiyasi pasaygani sezildi. Foullar soni atigi 4 taga tushdi. Bu esa biz raqibga yaqin masofada yetarlicha qarshilik ko'rsata olmaganimizni, ularni qo'yib yuborganimizni anglatadi. Natijada Kanada bizning jarima maydonimiz ichidan bemalol 5 marta zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Eng achinarlisi, ikkinchi bo'limdagi yuqori bosim ostida himoyamiz pand berdi va golga olib kelgan qo'pol individual xato qayd etildi. Yuqori darajadagi xalqaro o'yinlarda bunday sovg'alarni raqiblar hech qachon kechirmaydi. Kanada bilan o'yin terma jamoamiz uchun ajoyib dars bo'ldi. Biz birinchi bo'limda qattiq himoyalanib, tezkor qarshi hujumda vaziyat yarata olishimizni ko'rsatdik. Ammo 90 daqiqa davomida bir xil temp va diqqatni ushlab turish, shuningdek zaxiradan o'yinni kuchaytira oladigan futbolchilar borasida hali qilinadigan ishlar ko'pligi namoyon bo'ldi. Rasmiy o'yinlar oldidan bu kabi kamchiliklarni ko'rib, ular ustida ishlash ushbu o'rtoqlik uchrashuvining eng katta yutug'idir. Fabio Cannavaroning yakuniy 26 talik ro'yxati ham ma'lum bo'ldi. Har qanday yirik turnir oldidan tarkib e'lon qilinishi katta bahs-munozaralarga sabab bo'lishi tabiiy hol. Bu safar ham shunday bo'ldi. Italiyalik mutaxassis hujumkor futbolga ixtisoslashgan, ijodkor va texnik tomondan ajralib turadigan Sherzod Temirov, Jasur Jaloliddinov, Ruslan Jiyanov va Umarali Rahmonaliyev kabi futbolchilarga javob berib yubordi. Bundan biroz avvalroq esa Azizbek Turg'unboyevning tarkibdan tashqarida qolishi ham jamoatchilik o'rtasida keng muhokama qilingan edi. Aksariyat muxlislar va ekspertlarda tabiiy bir savol tug'ilmoqda. Nima uchun aynan bu futbolchilar? Nega jamoaning kreativ va kutilmagan yurishlarini ta'minlay oladigan vakillaridan voz kechildi? Bu savolning javobi Fabio Cannavaroning futbol falsafasi va bizni oldinda kutayotgan raqiblarning darajasida yashiringan. Italiyalik murabbiy tarkibni tanlashda chiroyli yoki hujumkor futbolga emas, balki surinib bo'lsa-da natija keltiradigan pragmatizmga urg'u berdi. Biz bo'lajak rasmiy bahslarda Kolumbiya yoki Portugaliya kabi jahon futboli grantlari bilan ochiq va hujumkor futbol o'ynay olmasligimiz kundek ravshan. Bunday raqiblarga qarshi maydonda dominantlik qilish, to'p nazoratini ushlab turish yoki sof texnik kombinatsiyalar evaziga ustun kelish o'ta xavfli tavakkalchilikdir. Bunday og'ir bahslarda bizga nafaqat kreativlik, balki 90 daqiqa davomida tinimsiz yuqori tempda bosimga dosh beradigan, to'psiz o'yin fazasida xato qilmaydigan, maydonning har bir qarichi uchun kurashadigan va yuguradigan haqiqiy atletlar kerak bo'ladi. Jaloliddinov yoki Rahmonaliyev kabi futbolchilar to'p bizda bo'lgan soniyalarda juda foydali va xavfli. Ammo Kolumbiya yoki Portugaliya to'pni olib qo'yib, katta tezlikda bosim qilganda ularning jismoniy va mudofaaviy imkoniyatlari pand berib qo'yishi mumkin edi. Bu to'tlik ham o'zini ko'rsatishga harakat qildi, lekin tarkibni murabbiy tanlaydi. Tarkibga kira olmagan o'g'lonlar jahon chempionatida o'ynashga loyiq edi. Deylik, Iroq chempionatida to'p urar bo'lish hammaga ham emas. Ustiga ustak Cannavaro Temirovga juda kam imkoniyat berdi. Deyarli taqdim qilmadi deyish mumkin. Kuchli futbolchi deganda faqat o'yinda emas,
mana shunday vaziyatlardan keyin ham o'zini ko'rsatishda davom etgan, yuqori darajaga chiqqan futbolchilarni ham aytamiz. Jasur, Umarali, Ruslan, Sherzod hali barchasi oldinda. Nima bo'lganda ham biz hamyurtlarimizni qo'llab-quvvatlab turaylik. Xudo xohlasa nasib O'zbekiston jamoasi yuzimizni yorug' qiladi deb ishonaylik. Chunki ishonch va yaxshi niyat katta ustunlikka olib keladi. Xayr, salomat bo'lingizlar.